Mana bu mashinangiz zoti nima edi? Matizmidi? Ha. To'lashga ozgina qiyin bo'lib qolmasmikin? Aka, qo'lingizni olib turing. Hozir telefon qilib oling, hal qilamiz. Bemalol. O'rtoq, mashinangni urib oldim. Mashina ham o'ziniki emas ekan-u. Mani mashinamni haydab kelaver, Bunyodkor yonidaman. Хорошо. Keldingmi? O'zingga hech nima qilmadimi? Hey, shunaqa bo'lib qoldi. Orqangdan baqirib qoldim. Tormoz yaxshi ishlamas edi mashinani. Boroq bo'lsam, o'rtoq, rahmat. Tagidan shamol o'tib tursin. Birinchi haydagan mashinam Matiz bo'lgan. Bitta haydab keling. Gap yo'q. Hozir qaytaman. Voy! Faqat tormoz yaxshi ishlamasdi-de. Endi palakatni hozir hal qilamiz. Okey, bu Gentrani bamferi nechi pul turardi? 100 dollar. 100 dollar, a? Mana bu 200 dollar. Qolganini etib betiga ishlatib yuborarsiz, a, mashinani. Bu temir, aka, uzoqni yaqin qilish uchun o'ylab topilgan. Kibrlanish uchun emas. Charchamanglar.